mana bir xondan ijodoi shoir Xoliddinjon Dilso'zning yozgan she'rlari Fizulloh Nazar ijro qiladi. Eshiting sog'likda yashang do'stlar. Bevafo qo'lidan meni o'zim bo'p xasta, naylayin bu dilimga g'amlarim dasta dasta, zoru giryon yig'laydi shakilo dil shikasta. Xushol bo'lib dunyoga biron ro'zi qo'ymabman, do'st bilan dushmanimni shu vaqtgacha bilmabman. Naylayin bu dunyoga xo'shlik uchun kelmabman. Shakilo jon aytadi, yashashdan dilgir bo'ldim, nomardlarning qo'lidan g'amlarga asir bo'ldim. Necha xiyonat ko'rib, jonimdan men sir bo'ldim. Yerga urib ketdi meni, o'z singlim oltonni, endi har joyga qilar shu meni g'aybatimni. Eshitgan odam yo'qdir bu nola faryotimni. Shoir Xoliddinjon Dilso'z WhatsApp raqamlari 2098 90 50 57 27 91. Faramosh qilmang do'stlar. Esimda yo'qdir valo bir kun xo'sh bo'p qilganim, hamma kimlarga ma'lum xazonday bo'p so'lganim. Yaxshidir yashashdan meni o'zim o'lganim. Shakilo jon aytadi, menam xudoga banda, nomardliklar qildilar, xudo qilsin sharmanda. Yuragim o'rlib ketgan, hanuzam jismim zinda. Zinda ekan o'lisham, bu dunyoga bor ekan, menga chal berib ketdi, nomardlar hushyor ekan. Shakiloni ustiga yolg'on dunyo tor ekan. Dunyo kelib ko'rmadim, men o'zim bir ro'zi xo'sh, ikki labim qilgani bugun qildi faromosh. Naylayin bo'p qolibman, g'amlar bilan amosh.
yashashlikka dunyoga yo'qdir yurakni xo'shi. Bundan ko'ra xudoyo jonim olganing yaxshi. Menda endi chora bor, yashamasin hech kishi.